İqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda Germaniya xalqaro hamkorlik tashkiloti ko'magida Shahrisabz va Qamashi tumanlarini rivojlantirish bo'yicha master rejalar ishlab chiqilmoqda. Ayni kunda xorijlik ekspertlar ushbu tumanlarda bo'lib, hududning mavjud imkoniyatlari, o'sish nuqtalari, rivojlanish yo'nalishlari, ixtisoslashuvi, infratuzilmaga bo'lgan ehtiyoj, tadbirkorlik tashabbuslarini ro'yobga chiqarish uchun amalga oshirish kerak bo'lgan chora-tadbirlarni o'rganishmoqda. Qashqadaryo mamlakatimizning alohida ahamiyatga ega bo'lgan hududlardan biri. Viloyatning umumiy yer maydoni 27.6 000 kilometr kvadratni tashkil etib, 3.5 milliondan ortiq aholi istiqomat qiladi. Geografik joylashuvi bo'yicha ham qulay infratuzilma imkoniyatlariga ega bo'lib, 437 kilometr xalqaro yo'llar viloyat hududidan o'tgan. 11 ta tumanga temir yo'l tarmog'i yetib borgan. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda Germaniya xalqaro hamkorlik tashkiloti ko'magida Shahrisabz va Qamashi tumanlarini rivojlantirish master rejalari ishlab chiqilmoqda. Unda asosan hududlarni barqaror va jadal rivojlantirish uchun ularning kompleks va mutanosib iqtisodiy rivojlanishi, tabiiy xomashyo resurslaridan foydalanish samaradorligi, iqtisodiy va investitsiyaviy salohiyat, shuningdek, hududlarning boshqa qiyosiy ustunliklari aks etadi. Qashqadaryodagi mavjud imkoniyatlarni ishga solish bo'yicha muloqotlar olib bordik. Mahalliy hokimlik bilan birgalikda joriy yilning aprel oyida hududlarning imkoniyatlari, ulardagi mavjud muammolar, o'sish nuqtalari va salohiyatini joyiga chiqqan holda o'rgangan edik. Ta'kidlash lozim, hududda qishloq xo'jaligi, turizm va boshqa bir qator yo'nalishlarda salohiyat juda yuqori. Maqsadimiz ulardan to'laqonli foydalanishni tashkil etish, aholi va sayyohlar uchun qulayliklar yaratish. Shahrisabz tumanida tashkil etilgan seminar-trening davomida xalqaro ekspertlar tomonidan tumanning driver sohalari, turizm, qishloq xo'jaligi, axborot texnologiyalari va xizmatlar ko'rsatish sohalarini klaster usulida, ya'ni ularni bir-biri bilan bog'liq holda rivojlantirish ilgari surildi. Mahallalardagi hokim yordamchilari va mahalla raislari, aholi va tadbirkorlik subyektlari vakillarining rivojlanish yo'nalishlari hamda ixtisoslashuv borasidagi taklif, tavsiyalari ishlab chiqildi. Qashqadaryo viloyatining Shahrisabz tumani va Qamashi tumanlarini master rejalarini ishlab chiqish jarayoni boshlangan. Ekspertlar tomonidan bu ikkita hududni salohiyati alohida qayd etildi, ya'ni yuqori salohiyatga ega ekanligi qayd etib o'tildi. Endi o'sha aniqlangan salohiyatni amalga oshirish bo'yicha ikkinchi bosqich ishlari boshlandi. Bugungi seminar treningda asosiy e'tibor mahalliy hokimiyat vakillari, tadbirkorlar, aholi va hokim yordamchilari va yaqinda yangi saylangan mahalla raislarining faol ishtiroki ta'minlandi. Bugungi kunda Shahrisabz tumanining tog'li hududlariga bir yilda o'rtacha 700-800 000 nafar sayyohlar tashrif buyurmoqda. Miraki, Navro'z, Hisor, Oqdaryo hududlarida baland tog' landshafti, Sharshara va Shifobaxsh buloqlar joylashgan. Hududda erkin turistik zona va dam olish maskanlari tashkil etish har tomonlama manfaatli bo'ladi. Shu kuni muloqotlar jarayonida hudud infratuzilmasini rivojlantirish lozimligi ta'kidlandi. Qamashi tumanida o'tkazilgan muloqotlar jarayonida ham hududning mavjud salohiyatidan samarali foydalanish orqali istiqbolli loyihalarni amalga oshirish lozimligi ta'kidlandi. Har bir mahalladagi hokim yordamchilari xizmatlar ko'rsatish sohasini rivojlantirish bo'yicha takliflarini bildirishdi. Men turizm sohasi bo'yicha tadbirkorman. 2 yildan beri faoliyat yuritamiz tadbirkorlik bo'yicha Qamashi tumanida Maydanak tog'ida milliy o'tovlar qilganmiz. O'sha o'tovlarga mahalliy turistlar, xorijiy turistlarning talabi oshayotganligi albatta ko'rinib turibdi. Bizni sohani rivojlantirish uchun katta imkoniyat yaratib bermoqda. Mana bugun ham germaniyalik mutaxassislar tomonidan master reja ishlab chiqilmoqda. Bu master reja kelajakda o'sha maydanakning rivojlanishida katta rol o'ynaydi. Joylarda o'tkazilgan davra suhbatlari, seminar trening va o'rganishlar natijalari asosida Shahrisabz va Qamashi tumanlari master rejalarining dastlabki loyihasi tayyorlandi. Unda hududni rivojlanish yo'nalishlari va ixtisoslashuvi, infratuzilmaga bo'lgan ehtiyoj, tadbirkorlik tashabbuslarini ro'yobga chiqarish uchun amalga oshirish kerak bo'lgan chora-tadbirlar belgilab olinadi. Hamda joriy yilning iyul oyida ishbilarmon doiralar va mahalliy aholi muhokamasiga taqdim etiladi.